Pirimqul Qodirov. Yulduzli tunlar. Bobur o'ziga azob beradigan og'ir tuyg'ularni tog'lardan ko'rinadigan kengliklarga sochib yubora olsa yoki go'zal she'riy satrlarga joylay olsa, bir qadar yengil tortadi. Ne yerda sokin o'lay, ne qilay, qayon ketayin, ne dayirdan eshigim ochilur, ne masjiddan, necha eshikdan eshikka gado kabi yetayin. Kuyib yonib yozgan bu satrlari qalbining taftini olar, dunyoda uning uchun hamma eshiklar bekilganda ham bir muqaddas qopqa, shariat qopqasi doim ochiq ekanini ich-ichidan sezib, ko'ngli ko'tarilardi. U o'z qalbida hali sarf etilmagan qudratli kuchlar borligini, opasi Xonzoda begim Bobur bilan vidolashgan paytida, sizning nodir iste'dodingiz bor, bu buyuk ne'matni xayf qilmang degan so'zlari ko'p esiga tushadi. Kecha mana shu Oqsuv bo'yidagi bir qishloqda to'y bo'lgan. Shunda yosh bir xonanda sehrli tovush bilan Boburning ko'nglimdan o'zga yoru vafodor topmadim deb boshlanadigan g'azalini ashurla qilib aytganini u o'zi ko'chadan o'tayotib eshitgan edi. O'sha daqiqalarda uning qalbidagi eng zo'r kuch jumbushga kelib, yuzaga chiqish uchun yo'l axtargan edi. Bu ichki kuch unga dahkatning kunchiqish tomonidan 3000 gaz balandlikdagi osmon yaylov tog'ining uchidan otilib chiqib turgan mo'jizaviy buloqni eslatdi. Jilg'alar bo'yidan, tog' yon bag'irlarining tagidan ko'z ochgan buloqlar ko'p. Lekin shunday yuksak tog'ning eng baland bir nuqtasidan yorib chiqqan bunday g'alati chashmani Bobur birinchi marta shu yerda uchratdi. Janubda mangu qorga burkangan ulug'vor Piryax cho'qqisi yaltirab turibdi. Ammo u cho'qqi bilan osmon yaylov tog'ning orasida behad chuqur jilg'alar, katta-katta balandliklar bor. Bu buloqning suvi o'sha cho'qqidan tushib, yana osmon yaylovga chiqib kelguncha ikki oradagi chuqurliklardan ham terandroq joyga tushib, so'ng yana yuksak toqqa ko'tarilgan bo'lishi kerak. Buloq buncha kuchni qayerdan olgan ekan? Uni shunchalik baland joyga chiqishga, shunday toshlar orasidan ko'z ochishga nima majbur qilgan ekan? Ehtimol, ilgari uning ko'zi pastdagi tog' kamarlarida bo'lgandir. Balki buloqning ustiga tog' ko'chib tushib, avvalgi ko'zini bekitib qo'ygandir. Boburga birdan o'z hayoti ham ko'chki bosgan buloqqa o'xshab ko'rindi. Axsida qulagan jar ham shu buloqning ko'ziga tushgan. Ko'chmanchi sultonlarning Samarqanddagi g'alabasi ham. Ichki bir kuch bilan qaynab chiqayotgan buloq ko'chkining tuproqlarini yuvib, toshlar orasidan yo'l topib o'ta boshlaganda, Movarounnahrdagi ijtimoiy zilzilalar zarbidan yangi-yangi jarlar qulaydi. Qoyalar ko'chadida yana shu buloqning ko'ziga tushadi. Buloq hamon tug'ilgan zaminining boshqa joylariga bosh urib, yorug' dunyoga olib chiqadigan yangi yo'llar izlaydi. Agar osmon yaylov bulog'i toshlar orasidan yo'l topib, mana shunday baland qoyani yorib chiqqan bo'lsa, Bobur umidsizlanmasligi kerak. Ehtimol, uning toleyi ham mana shu buloqqa o'xshab, baland bir nuqtadan qayta ko'z ochar. Balki bu baland nuqta she'riyatdadir. Bir kuni peshin kechroq Bobur osmon yaylov bulog'i bo'yida mana shu xayollarga g'arq bo'lib yolg'iz o'tirganda katta-katta ikkita bo'ri bozor etni ergashtirib bir cho'pon yigit kelib qoldi. Oyog'ida choriq, boshida qizil xoshiyali oq qalpoq, beliga katta pichoq osib olgan. Qo'lida qizil irg'ay tayoq. U tosh ustida o'tirgan Boburga salom berdi-yu, itlarni orqaroqda qoldirib, o'zi buloqdan kaftida suv olib ichdi. Keyin hol qo'llarini qalami yaktagining qo'ltiqlariga arta turib, Boburga gap qotdi.
Ha, jo'ra, poshshang ziqnali qildimi? Toqqa yalang oyoq chiqib sen. Cho'ponning sensellab gapirgani Boburning quloqini tirnab o'tganday bo'ldi. Ammo o'zini bosiq tutib, qaysi podshohim deb so'radi. Bobur degan bir podsho dahkatda yurgan emish. Sen o'shaning odamlaridanmisan? Bobur eski kiyimlarini kiyib chiqqan, o'zi tog' oftobida kuyib qoraygan, ammo uning yuzida, qo'llarida asl zodalarga xos bir nazokat borligi bilinib turardi. Cho'pon uni podshohning mulozimlaridan deb o'ylamoqda edi. Bobur o'zini tanitgisi kelmay, "Ha" dedi. Cho'pon irg'ay tayog'iga keng ko'kragini tirab, Boburga sinovchan nazar bilan tikildi. "Podshonga juda sodiqmisan?" Bobur miyig'ida kulib, "Men o'zimga sodiq bo'lsam bas" dedi. "Podshong ham seni yomon ko'rsa kerak-da, xor qilib qo'yibdi." Endi Bobur cho'ponning yuziga tikilib qaradi. Betiga hali ustara tegmagan 20 yoshlardagi yigit. Lekin chuqur ko'zlari 40-50 yoshga kirgan va ko'p g'am chekkan odamnikiday so'lg'in, keksanamo. "Podshohimni muncha ko'p so'roqlading. Biron arzing bormi?" dedi Bobur kulimsirab. Cho'pon qovoqlarini uyib, "Men uni mana shu tog'da yakkama-yakka uchratmoqchiman" dedi. "Agar uchratsang, ne gaping bor?" Cho'pon yigitning ko'zlari g'azab bilan qisildi. "Otam bilan akamning boshini ne qilgan? Shuni so'rab bilmoqchiman." "Boshini? Bobur a? Sen kimsan o'zing?" "Chagraklardan men." Bobur Andijon tog'larida yashaydigan chorvador turkiy qabila. Chagraklarni eslab hayrat bilan so'radi. "Bu yerda ham chagraklar bormi?" "Biz bu yerga o'sh tomonlardan qochib kelganmiz. Men o'shanda 14 yashar bola edim. Bobur kelib, otam bilan akamning qo'ylarini, yilqilarini tortib olmoqchi bo'lgan. Cho'ponlar bermaymiz deb g'alayon qilgan. Keyin Bobur hammasini o'ldirib, boshlarini kesib ketgan. Onam bilan borsak, 15-20 ta o'lik yotibdi. Boshlari yo'q. Tanasidan tanib olish qiyin bo'lar ekan. Onam dam u tanani quchoqlab yig'laydi. Dam bu tanani." Bobur o'shning janubida bundan 6 yil avval Ahmad Tambalning qonli xurjunidan lola qizg'aldoqlar ustiga yumalab tushgan kallalarni yana ko'z oldiga keltirdi. O'shanda uni seskantirib yuborgan yoshgina yigitning kallasi va ustara tegmagan yuzi ko'z oldida qaytadan gavdalandi. Mana bu turgan cho'ponning yuzi Boburga birdan o'sha yuzni eslatdi-yu, kesik bo'yinning qon aralash go'shtlari xayolida takror paydo bo'lib, borlig'ini dahshatga keltirdi. U cho'ponga sarosima ko'zlar bilan qarab, "Ahmad Tambal o'ldirgan" dedi. "Sulton Ahmad Tambal." Cho'pon tayog'ini ko'kragidan olib, Boburga yaqinroq keldi. "Sen o'sha boshlarni ko'rganmiding?" "Ha, yaylovda. O'shning yaylovida Ahmad Tambal o'sha boshlarni keltirib ko'rsatgan. Bunga 6 yil bo'ldi. Cho'ponlar g'ulu ko'tarib, navkarlardan 3-4tasini o'ldirmishlar. Tambal o'shaning qastiga bosh kesib kelgan edi. Tambal emas, menga ko'rgan odamlar aytgan. Otamning boshini Bobur kesib ketgan. Odamlar yolg'on aytmishlar. Men aniq bilaman, Bobur norasida o'smir edi. Toqqa Sulton Ahmad Tambal borgan." Bobur o'zini oqlayotgan odamga o'xshab shoshilib gapirayotgani uchun cho'pon yigit endi undan gumonsiradi. Zug'um qilib, "Sen o'zing kimsen?" dedi. "Bobur sening kiming?" Bu savol Boburning etini junjiktirdi. Go'yo cho'pon hozir undan otasining xunini talab qiladigandek tuyuldi. Egasining ovozidagi g'azab va tahdidni payqagan itlar birdan irillab Boburga tashlanishga tayyorlanishdi. Bobur o'rnidan sapchib turdi. Qo'li beixtiyor belidagi xanjarning sopiga bordi. Lekin uning oyoqlari yalang edi. Itlar eng avval uning oyog'idan oladiganday ko'rindi. Shu payt u o'zining yalang oyoq yurganidan qattiq pushaymon bo'ldi. "Nega indamaysan?" dedi cho'pon yana tahdid bilan. Bobur o'zini iloji boricha vazmin tutib, "Ne deyin? Gapimga ishonmasang" dedi. Cho'pon itlariga o'girilib, "To'rtko'z, bo'ynoq, yotinglar" dedi. So'ng yana Boburga yuzlandi. "Xo'sh, gaping kim bo'lsa, mening otamni Boburning o'zi emas, Tambal degan beka o'ldirgan, shundaymi?" "Shundoq." "O'sha bekka kim farmon bergan? Boburmi?"
Bobur bunday bo'lishini bilmagan. Yoshlik qilgan. Yana podshoyingning tarafini olasan-a? Agar men hozir mana bu itlarimga ol desam, seni tilka pora qilib tashlagay. Shunda faqat itlar aybdor bo'lgaymi? Bularni olqishlaganim uchun men gunohkor bo'lmasmanmi? Bobur cho'ponning bu gapiga e'tiroz qilib bo'lmasligini sezdi-yu, boshini quyi soldi. Balki sen haqlidirsen. Kim sen o'zing? Ayt rostini. Cho'ponning ovozidagi tahdidni sezishib, itlar yana irillashdi. Bobur qo'rqqanini sezsa, itlar unga tashlanadiganga o'xshardi. U bor kuchini go'yo ko'zlariga yig'ib, cho'ponga tik qaradi-yu, dadil turib, "Men Bobur men" dedi. Cho'pon quloqlariga ishonmay, uning yalang oyoqlariga yana bir qaradi. "Nahotki podshoh Bobur sen bo'lsang?" "Ha, men podshoh edim. Hozirchi? Hozir toju taxt davosidan voz kechdim. Endi faqat shoirona hayot kechirmoqchiman. Shoshma, shoshma. Oqsuv bo'yida bo'lgan kechagi to'yda cho'pon ham bor edi. U xushovoz yosh hofizning Bobur g'azali bilan aytgan ashurlasini tinglab, g'alati bo'lib ketgan edi. Ashurla oxirida Bobur, o'zingni o'rgata ko'r, yorsiz kimen. Istab jahonni muncha qilib yor topmadim. Degan satrlar uning esida qolgan edi. Hozir Bobur bir o'zi tog'i toshda yolg'iz yurgani ham uning o'sha baytini tasdiqlagan ko'rindi-yu, cho'pon itlariga qarab, "Yot bo'ynoq, yot" deb buyurdi. Itlar tinchlangach, yana Boburga ko'z tikib so'radi. "Shoirliging rost bo'lsa, shu yerda yozgan she'rlaringdan birini aytchi." Bobur yerga qarab o'ylanib oldi-da, boshini ko'tardi. "Eshit. Ne hech meni xushlaru, ne begona, ne g'ayra rizo mendinu, ne jonona. Har nechaki yaxshilikda qilsa mafsun, xalq ichra yomonlik bilan men afsona." Ichki tug'yon bilan o'rtanib aytilgan bu satrlarning tafti cho'ponning birdan yaltirab ketgan ko'zlarida aks etdi. "Sen ham kuyganlardan ekansen, shoirligingga tan berdim. Agar shu shoirliging bo'lmasa, seni rahmatli otamning qastiga itlarimga talatib yuborar edim. Xayr, shoir, omon bo'l." Cho'pon itlarni ergashtirganicha, chag'atda yoyilib yurgan qo'ylarga qarab ketdi. Bobur shu kuni osmon yaylovdan dahkatga qanday tushib kelganini bilmaydi. U mashum o'tmishidan osonlikcha qochib qutula olmasligini, yomon beklar Boburning nomidan qilgan zolimliklarni odamlar undan ko'rishini o'ylab, vujudini yangi bir bezovtalik chulg'ab oldi. Yoshlikda beklarning ra'yiga qarab qilgan xatolari boyagi ikkita vahimali itning qiyofasiga kirib, hali ham ketidan quvib kelayotganga o'xshardi. Dahkatda esa uni yana bir tahlikali xabar kutib turardi. Shayboniyxon qo'shinlari O'ra tepaga yetib kelgan, shaharga bozorlik qilish uchun borgan dahqatlik Katxudoni xon kishilari tutib olib kaltaklashgan. Bobur yashirinib yurgan joyini ko'rsatasan deb talab qilishgan edi. Yuzlari qamchi izidan qontalash bo'lib shishib ketgan 50 yoshlardagi Katxudo tojikchalab, "Men mehmonimni tutib beradigan ablah emas" dedi Boburga. "Yovlaringizni Oqtangi degan daraga boshlab borib, adashtirib o'zim tog'matoq qochib keldim. Oqtangi dahkatdan 30 chaqirimcha g'arbda edi. Xonning iskab toparlari bugun bo'lmasa, ertaga bu yerlarga yetib kelishi muqarrar. Shayboniyxon Boburning boshini kesib kelganlarga katta oltin va'da qilgan. Ichki hovlidan Qutlug' Nigor xonim chiqdi. Boburjon, hammamiz najotni sizdan kutmoqdamiz. Darvishona yurishlarni endi bas qiling. Hamma sizni qo'g'indagi shoh deb bilur. Boshqa gapga hech ham ishonmagay. Xon kishilari ham sizni taxtga da'vo qilishi mumkin bo'lgan bir shahzoda deb izlab yururlar. Dahkatliklar ham shuncha vaqt bizga non o'tuz berdilar. Endi bu qishloqni xavf-xatardan qutqarish ham sizning burchingizdir, jonim. Bobur agar yov bilan bu yerda to'qnashsa, qishloq oyoq osti bo'lishini o'yladi. Bu yerda u bilan birga yurgan onasini, bek va navkarlarni yovdan omon saqlash uchun ham, o'zi boyagi cho'ponga o'xshash qasoskorlarning tasodifiy qurboni bo'lib ketmasligi uchun
Dahkatlik katxudoning tuzini oqlash uchun ham Bobur yana qaytadan qurol-yaroq taqishga va odamlariga boshchilik qilishga majbur ekanini, hozir shundan boshqa iloji yo'qligini his qildi-yu, og'ir uh tortdi. Shohlik taqdirimdan yalang oyoq qochib qutula olmas ekanman. Janob Sherimbek, siz endi Qosimbekning o'rnida Amiral Umarosiz. Boburni 12 yoshida Olatog' tomonlarga olib qochib ketib qutqarmoqchi bo'lgan keksa Sherimbek tog'oyi quvonib ta'zim qildi. Inoyatingizdan sarafroz men amirzodam dedi. Buyuring. Odamlarimizning barchasiga amrimizni yetkazing. Ko'ch-ko'ronni yig'ishtirsinlar. Shu bugun kechasi dahkatdan jo'nab ketgaymiz. Muborak buyrug'ingiz al-hol ado etilur amirzodam. Yana zirhli kiyimlar kiygan, qurol-yaroq taqqan Bobur o'sha kecha tog'dan toqqa oshib, kun chiqish tomonga, Isfaradan naridagi So'xga qarab ketdi. Tushib kelayotgan so'x soyi toshlarga bosh urib shovullaydi. Bobur archazor so'qmoqdan oynatog' tomonga ko'tarilib boradi. Tog'larda ko'p yurib, har qancha chiniqqan bo'lsa ham, tik so'qmoq yo'lda xansirab qoladi. Oynatoqqa yetguncha 2-3 marta to'xtab, nafas roslaydi. Tabiat mo'jizasi bo'lgan bu tog'ning silliq toshlarida atrof xuddi oynadagi kabi akslanib turadi. Bobur bu toqqa chiqqanda uning sehrli oynasida o'z taqdirini ko'rishga intiladi. Qachongacha tog'dan toqqa o'tib, chet qishloqlarda Shayboniyxon qilichidan jon saqlarkin. Ana, yashil bog'larga burkangan So'x, Xushyor qishloqlari. Bular ham Chingiziylar xurujidan himoya istab, Boburni 300 tacha navkari bilan yil bo'yi mehmonday e'zozlab yurishibdi. Bosqinchilarning shum qadamlari hali bu yerlarga yetib kelgan emas. Ular Sirdaryo bo'ylarida va Andijon tomonlarida o'zaro urushlar bilan band. Bobur quyoshli kunda Oynatog' tepasiga chiqib, Qo'qon tomonlarga oqib ketayotgan So'x soyiga tikiladi. Bu soyning suvida tillarang shu'lalar o'ynaydi. Aytishlaricha, So'x suvining tarkibida oltin bor ekan. Shuning uchun bu suvni ichgan odamning vujudi yayraydi. Nahotki shu Oynatog' ham, shu tillali soy ham, hammasi yana Chingiziylar istilosiga giriftor bo'lsa. Boburning ortidagi qorli tog'lardan sovuq shamol esadi. Uzoqdagi yashil vodiylarga osmondagi oqish bulutlarning soyasi tushalib yotadi. Hozir avji bahor, Farg'ona vodiysi yashil libosda. Ufqning harir pardasi ortida ko'z ilg'amas uzoqliklarda Chotqol tog'lari-yu Toshkent vohasi bor. Jizzax va Samarqandni, Marg'ilon va Andijonni Bobur hozir go'yo xayol ko'zi bilan ko'rdi-yu, bir vaqtlar shunday keng dunyoda bexavotir, erkin yurgan paytlarini eslab, yuragini armon timdaladi. Hozir mana shu ulkan vatanda uning osuda yashaydigan makoni, tayinli bir uyi yo'q. Hammasi tambal bilan Shayboniyxonning qo'liga o'tib ketgan. Eshik og'a Sherim tog'oyi Boburni Xurosonga ketishga undaydi. Biroq Bobur ketsa, vatanidan umrbod ayrilishi mumkinligini go'yo oldindan sezadi. Ilgari tug'ilgan yurtida bemalol yurganda unchalik bilinmaydigan vatan tuyg'usi endi vatanidan ayrilish xavfi tug'ilganda uning butun vujudini qamrab olgan. U mana shu o'lkani necha qayta u chetidan bu chetigacha kezib chiqqan. Uning har bir chaqirimiga ko'z nurini to'kib, yoshligini urug'day sochib o'tgan. Uning butun umri, butun borlig'i mana shu muazzam zaminga ildiz otgan. Endi shu ildizlarning hammasini qanday yulib olib ketadi? Buning og'rig'iga qanday chidash mumkin? Ahmad Tanbal bilan Shayboniyxon avval bir-biri bilan ittifoq tuzib, hozir bir-birining payini qirqishga tushgan. Shu kunlarda ular jang qilayotganini Bobur aniq biladi. Zora bu ikkalasi bir-birining boshini yesa-yu, Boburning bekilgan yo'llari ochilsa. Bobur shu umid bilan Andijon tomonga maxsus odamlar yuborgan. U erta-yu kech shu odamlarning xushxabar bilan qaytishini kutadi.
Lekin yuborilgan odamlar bir yarim oydan beri qaytmayapti. Nima bo'ldi ekan? Kutish og'ir. Kunlar benihoya sekin o'tadi. Bobur nima qilishini bilmay, tog' yonalarini yolg'iz kezgan. Tadbirkor Qosimbek ketib qolmaganda, balki undan yaxshi bir maslahat chiqarmidi. Jonkuyar safdoshi, Noyon ko'kaldosh ham yo'q. Bultur Toshkentning janubidagi Ohangaronda bir nomard uni baland jardan tashlab o'ldirgan. Bir-biridan mashum xotiralar Boburning xayolida muttasil charx uradi. U intihosiz g'am-g'ussalar qurshovidan chiqib ketishga intilib, xayolida she'r mashq qilib ko'rdi. Ammo uni bu qo'ylarga solgan dahshatli voqealarni qofiyaga solib, ohangdor qilib aytishga xushi kelmadi. Kechki payt tog'larga tuman tushdi. Archazor yonida xayol surib yurgan Bobur pastdagi vodiy yo'llarini ham tuman to'sib qo'yganini ko'rdi-yu, soy bo'yiga keldi. Quyuq tuman dunyoni alla nechuk tor va sovuq qilib qo'ydi. So'x soyining yuqori pastlari ham ko'zdan yo'qoldi. Tezoqar tog' daryochasining qayoqdan kelib, qayoqqa ketayotgani endi faqat uning toshlarga urilib shovullashidan bilinar edi xolos. Boburning hozirgi qarorgohi mana shu soyning yaqinida, keng bir sayxonlikda edi. Balandroq bir joyda uning qizil movut chodiri bor. Chodirning o'ng yonida Qutlug' Nigor xonimning 8 burchakli oq o'tovi turibdi. Qolgan 20-30 ta o'tov va chodirlar ularning nari berisiga o'rnatilgan. Sovuq tuman ichida chodir va o'tovlar go'yo bir-birlaridan uzoqlashib ketganday va hammasini mog'or bosayotganday ko'rinardi. Bobur yo'lida uchragan odamlarning ta'zimlariga indamay bosh irg'ab o'tdi-yu, Mamadali kitobdorning o'tovi tomonga burildi. Bu yerda Bobur doim o'z ko'chi bilan birga olib yuradigan kitoblari saqlanar edi. 5-6 tuyaga yuk bo'ladigan nodir kitoblar qalin charm qoplangan maxsus sandiq va qutilarga yog'in sochin o'tmaydigan qilib joylangan edi. Keksayib qolgan bo'lsa ham, hamma safarlarda Bobur bilan birga yuradigan zahil yuzli 55 yashar Mamadali kitobdor kitoblarni xuddi chaqalog'ini avaylaydigan onaday avaylab asrar edi. U Boburga ta'zim qilib, "Buyuring amirzodam," dedi. Bobur tarixiy kitoblardan bir ikkitasining nomini aytdi. Mamadali kitobdor kitoblarga qo'l urishdan oldin qo'lini yaxshilab yuvadigan odati bor edi. Siz muntazir bo'lmang, qo'lingiz elturmen. Bobur o'tovdan chiqib, o'z chodiriga kirdi. Oradan ancha vaqt o'tganidan keyin Mamadali kitobdor aytilgan kitoblarni ipak matoga o'ragan holda ikki qo'llab ko'tarib kirdi-yu, to'rdagi miz ustiga sekin qo'yib, orqasi bilan yurib chiqib ketdi. Bobur mashhur sarkardalar va shohlarning hayotlari haqidagi tarixiy kitoblarni varaqlar ekan, murakkab jumlalar, jumjumador o'xshatishlar, afsona va rivoyatlar orasidan chinakam bo'lgan va odamni ishontiradigan voqealarni izlardi. Lekin ko'pchilik kitoblarda nuqul g'alabalar dabdabali uslub bilan kuylanardi. Ehtimol, hozir Shayboniyxon haqida ham mana shunday dabdabali kitoblar yozilayotgandir. Bobur binoining yana Shayboniyxon tomoniga o'tib ketganidan, Muhammad Solih esa Shayboniynoma degan she'riy kitob yozayotganidan xabardor edi. Ular Shayboniyxonning Bobur bilan olishuvlarini qanday yozisharkin? Mana bu kitoblardagi kabi g'olibni ko'klarga ko'tarib maqtashsa, Boburga bo'lmagan ayblarni taqib, uni yomonlashsa, keyin odamlar haqiqatni qayerdan biladi? Bobur nuqul zafar tantanalarini kuylagan jangnomalarni bir chetga surib qo'ydi. So'ng o'rnidan turib, o'zining vaqoiy deb atalgan xotira daftarlarini sandiqdan oldi. Qiziq. So'nggi marta daftarga Bobur o'zining Samarqandni Shayboniyxondan qanday tortib olganini yozgan u, keyin unga qo'l urmagan edi. Demak, keyingi mag'lubiyat va sargardonliklarni uning o'zi ham yozishni istamagan ekan.
ammo bular daftarga yozilmagani bilan Boburning xotirasida muttasil takrorlanib yuribdi-ku. Isitmani yashirsang ichki urar dedilar. Bobur qilgan xatolarini daftaridan yashirgani bilan ular har kuni necha qayta yangi-yangi tafsilotlari bilan xayolidan o'tib, qalb yarasini tirnagan. Bundan ko'ra hamma voqealarni rostgo'ylik bilan mana shu daftarga yozsa, balki o'shanda isitma tashiga chiqib, dili xiyol yengillashar. Bobur daftariga Saripulda qanday mag'lub bo'lganini, keyin qanday xo'rliklar ko'rganini yoza boshladi. U bu ishni go'yo o'zi uchun, o'z vijdoni oldida hisob bergisi kelib qilardi. Shuning uchun boya o'qigan kitoblaridagi jimjimador, balandparvoz uslub bu yozuvlarga mutlaqo yarashmasligini sezardi. Shu sezgi ta'sirida kitoblari orasida turgan Shomining Zafarnomasini qo'liga olib varaqladi. Bu kitobning muqaddamasida Shomining Amir Temurdan qanday topshiriq olgani hikoya qilingan edi. Sohibqiron jangnomalar va tarix kitoblarida ko'p uchraydigan hashamdor takalluflarni suymas ekanlar. Ortiqcha lof urushlar, mubolag'alar ichida haqiqat yo'qolib ketishini, dabdabali uslub chindan sodir bo'lgan voqealarning ma'no va mohiyatini odamlardan to'sib qo'yishini aytgan ekanlar. Shuning uchun siz bor haqiqatni aniq ravon qilib yozing, toki uning ma'nosini avom xalq ham anglagay. Ko'nglimdan o'zga mahrami asror topmadim deb g'azal bitgan Bobur endi barcha ko'rgan kechirganlarini mana shu mahramiga roz aytganga o'xshab xotira yozardi.